O'zbekiston ko'zojizlar jamiyati 90 yoshda shu munosabat bilan Qarshi shahar madaniyat markazida tantanali marosim o'tkazildi. Tadbirda viloyat hokimi o'rinbosari Ilhom Arziqulov so'zga chiqib, viloyat hokimining soha vakillariga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Imkoniyati cheklangan fuqarolarimizni 90 yillik yubiley bilan chin qalbimdan tabriklayman. Marosim ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Ular xursand va shod. Ana shunday bayramlar esa ko'zlari ojiz bo'lsa-da, qalblari nurga to'la insonlarni yanada ilhomlantirishi shubhasiz. 90 yillik yubileyga o'tiribmiz. Fursatdan foydalanib men o'z nomimdan Uskoch G'uzor tuman bo'linmasi rahbariyati nomidan, a'zolari nomidan chin siqqidildan tabriklayman. Bularga uzoq umr sog'lik, salomatlik, kelajak hayotlariga kattadan katta zafarlar tilayman. Ma'lumot o'rnida aytishimiz kerakki, joriy yilning 1-aprel holatida viloyat bo'limi boshqaruvi tizimida hisobda turgan ko'rish bo'yicha nogironlarning umumiy soni 4106 nafarga teng. 2 kun mobaynida butun respublikamiz bo'ylab 90 yillik yubiley nishonlanmoqda. Mani mukofot bergani uchun xursandman. Juda menga ruh bag'ishlayapti, quvonch bag'ishlayapti. Bu mukofotni hech kutmagandim-da. Shu mukofotga taqdim qilgan do'stlarga rahmat aytaman, birodarlarga rahmat aytaman. Hamisha biz xizmatdamiz, xalqimizga xizmat qilamiz. Alloh har kuni mana shu mukofotlarga yetkazsin. Juda xursandman, xursand bo'ldim. Yanada ishga ishtiyoqim bo'lib ishlayveramiz bu yoqqa. Vohamiz san'atkorlari tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Ana shunday konsert dasturi davomida tantana munosabati bilan viloyat hokimligi tomonidan O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyatining bir guruh a'zolari faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shuningdek, jamiyatning faol a'zolariga O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati a'lochisi ko'krak nishonlari tantanali topshirildi.